O'zbekiston davlat san'at va madaniyat instituti, teatr san'ati fakulteti, aktyorlik san'ati, estrada aktyorligi ta'lim yo'nalishi abituriyentlari uchun kasbiy ijodiy imtihon dasturi. Assalomu alaykum. Men Sodiqova Nasiba Majidovnaman. 2004-yilda Toshkent shahrida tug'ilganman. Karim Zaripov nomidagi Respublika estrada va sirk kollejining sirk san'ati bo'limini tamomlaganman. Aktyorlik mahorati fani bo'yicha imtihonlarda abituriyent turli xil janrdagi adabiy asarlarni ijro qilish kerak. Masal. Ivan Andreyevich Krylovning Tulki va qarg'a masali. Tegar xushomadning hamisha kasri. Bu gapni donolar ko'p aytgan asli. Qilinmaski amal, axir ne foyda? Doim xushomadgo'y pichog'i moyda. Qarg'a topib oldi bir burda pishloq. Qarag'ay shoxiga qo'ndi-yu shu choq. Qilay degan edi endi tamaddi. Pishlog'i og'zida o'ylanib qoldi. Baxtga qarshi qarang. Shu yaqin yerdan tulki chopib o'tardi birdan. Pishloq isi to'xtatdi uni taqqa. Ko'zi tushgach shudam luqmayi pokka. Mazaxo'rak edi azaldan juda. Daraxt tomon borib oyoq uchida, dum silkib, qarg'adan uzmay sira ko'z, tamshanib, entikib boshlab shirin so'z. Voy! Girgittoning bo'lay qoqindiq. Dol bo'yinchang, bu shahlo ko'zlar. Tarifinga so'z yo'g'a tundiq. Tumshuqchang so'z, patlaringchi zar. Ovozing ham farishtadaydir. Kel qarog'im, bitta sayrab ber. Ha, yo'q, tortinma hech. Axir xoynahoy, bo'lgach senda shunchalik chiroy. Sayrashda ham zo'rdursan juda. Qushlar shohi bo'larding bizda. Maqtovdan qarg'aning aylanib boshi, nafasi bo'g'zigacha tiqilib, shoshilib, bunday xushomadga bo'lib mahliyo bor ovozla deb og'zini ochibdi. Pishlog'i og'zidan tushgan hamono ayyor tulki shartda ildi-yu qochdi. Friedrich Schillerning Makr va muhabbat dramasidan Lady Milford monologi. Eshiting. Men bu gaplarni sizdan bo'lak hech kimga ishonib aytgan emasman. Ferdinand. Men siz o'ylaganchalik o'zini har yerga urayotirgan xotinlardan ham emasman. O'zimni xonzodalardan ekanligimni, Shotlandiyalik Mariya yo'liga qurbon bo'lib ketgan baxtsiz Norfolk avlodidan ekanligimni maqtanib aytsam ham bo'lar edi. Qirolning eng yaqini bo'lgan otamdan Fransiya bilan xoinona til biriktirishda gumondor bo'ldilar. Otamning boshi kesildi. Butun mol-mulkimiz saltanatga o'tib ketdi. Otam qatl qilingan kunda esa onam ham o'ldi. Men 14 yoshlik qizcha enagam bilan Germaniyaga qochdim. Pulsiz, nom-nishonsiz, kasal, musofir, yetim qiz bo'lib Gamburgga keldim. Menda hech narsa qolmagandi. Bor yo'g'i ozgina qimmatbaho buyumlarim. Onam o'zini o'limi avvalidan bo'ynimga taqib ketgan meros buti ham bor edi. Men hech narsa o'rganmagandim. Ha, pianino chalishni bilardim. Ozmoz fransuzcha ham bilardim. Ha, yana ish to'qirdim. Tushuning, Ferdinand.
oltin kumush idishlarda yeb ichishga, ipak ko'rpachalarda yotishga, bu dunyoning ulug'laridan shirin-shirin so'zlar eshitishga judayam mazaxo'rak bo'lgandim. 6 yilni yig'lab, siqtab o'tkazdim. Menda hech narsa qolmagandi. Bittagina to'nog'ichim bor edi. Shu ham ketdi. Enagam ham o'ldi. Mana shu payt taqdir gersogingizni Gamburg shahriga yetkazdi. Men u paytda Elba daryosi bo'yida suvni tomosha qilib yurgandim. Daryoga qarab, daryo chuqurmikin? Yoki mening qayg'ularim degan o'ylarga cho'mib ketgandim. Keyin gersog meni ko'rib qoldi. Ortimdan is quvdi. Turgan yerimni topdi. Oyog'imga yiqildi. Seni sevaman deb ont ichdi. Oltin yoshligimning suratlari ko'z o'ngimda bar yonib mavjlanib ketdi. Yuragim ikkinchi bir yurak tashnaligida olov bo'lib yondi. Men o'sha olovga o'zimni tashladim. Endi meni qancha qoralasangiz ham ixtiyor o'zingizda, Ferdinand.
है आहट, ये किसका है साया, हुई दिल में दस्तक, यहाँ कौन आया। हम पे किसने हरा रंग डाला, हम पे किसने हरा रंग डाला, खुशी ने हमारी हमें मार डाला, मार डाला, मार डाला, मार से कोई भी रिश्ता बनाया, न जब से भी कोई शिकायत की, हर गम को हमने छुपाया, हर सितम को हंसते उठाया, आंटों को भी गले से लगाया, और फूलों से जख्म खाया। हम अगर दुआ में जब ये हाथ उठाया, हम अगर दुआ में जब ये हाथ
Sahna nutqi fani bo'yicha. Zulfiya xonim, men o'tgan umrga hayot kitobimni bexos varaqlab, men o'tgan umrga achinmay qo'ydim. Tabassum o'rnida kuldim charaqlab, suyish kerak bo'lsa, telbacha suydim. Kiyganim ipakmi, chitmi yo kimxob, yurak boyligidan qilmabman parvo. Meni og'ushlagan hayot naq oftob, yangi qo'shiq talab unda har saboq. Men o'tgan umrimga achinmay qo'ydim. Hech kimda ko'rmayin umrimga o'xshash. Suydim, erkalandim, ayrildim, kuydim. Izzat nima bildim. Shuda bir yashash. Habibulla Rahimov, kel sevgilim. Kel sevgilim, kel sevgilim, vafoli yorim. Quchoq ochib bog'larimga kelay bahorim. Gulga to'ldi poyoni yo'q aziz diyorim. Sening yoding kuylar doim qo'limda torim. Kel sevgilim, kel sevgilim, vafoli yorim. Kel sevgilim, sayr etaylik chaman bog'larida. Sening uchun chaman bog'lar ko'rkam chog'larda. Fasli bahor, mehring daryo toshgan chog'larda. Kel sevgilim, kel sevgilim, vafoli yorim. Kel sevgilim, kel sevgilim, vafoli yorim. Kel sevgilim, kel sevgilim.